Xonsaroy. Sifatli va hamyonbop xonadonlar. Xo'p do'stlar, bugungi suhbatimiz mavzusi quyidagicha. 4 toifa odamlar bor. 4 toifa odamlar bor. Birinchi toifadagi, ya'ni farzandlarni ota-onaga 4 xil munosabati bor desak to'g'ri bo'ladi. 4 xil munosabat bor. Farzandlar tomonidan ota-onaga nisbatan. Birinchisi, ota-onasini ham tirikligida qadriga yetadi, ham olamdan o'tgandan keyin ularni unutmaydi. Ularni ikki dunyoda ham shod bo'lishi uchun bir farzand olarak qo'lidan nima kelsa hammasini amalga oshirishga tirishadi. Bir hikoya bor, qisqa hikoya. Bu hikoya bilan fikrimni isbotlashga urinaman. Bir ota-bola taqdir taqozosi bilan o'sha bir davrlar qachonlardir qamalib qoladi. Bola qamalishdan oldin aqlini tanibdiki, otasiga tongda sovuq paytlarda tahorat uchun suv isti berar ekan. Endi ular qamalib qoldi. Bola bu odatini qamoqda ham davom ettirishga urinibdi va bomdoddan oldin otasiga suvni isitib berish uchun o'tin yoqadi. O'tin xol bo'lgani uchun tutaydi va qamoqxonadagi boshqalar e'tiroz bildiradi. Keyin u yigitga olov yoqishni yoki o'sha suv isitishni taqiqlab qo'yishadi. Kim bilasmi nima bo'ladi? Farzand o'rganib qolgan otasiga tahoratga suv tayyorlashga, issiq suv tayyorlashga, unga suv isitishni taqiqlab qo'yishgandan keyin otasini uxlashini kutadi va suv solingan idishni tonggacha yuqorida yonib turgan chiroqqa qo'llari bilan tutib turadi. Chiroqni issig'iga suvni isitdi. Men bu fikrlarni aytarkan, hammamiz hozir tinglab turganlar, bu yerdagi yigitlar, hammamiz o'zimizga savol beramiz. Meni ota-onamga munosabatimda darajasi qanday? O'sha yigitni munosabati bilan solishtirib qaraganda men kimman? Agar 10 ballik u yerda nima bo'lsa, men qaysi biridaman deb o'zimizga savol beramiz. Otasi tirikligida bu ishni qilgan, otasi sovuq suvga tahorat olmasligi uchun tonggacha suvni chiroqqa yaqinlashtirib isitishga uringan bu yigit nima deb o'ylaysiz? Otasi olamdan o'tgandan keyin uni unutib qo'yishi mumkinmi? Men tirikligida qaradim, endi bo'ldi deyish mumkinmi? Yo'q. Ko'p amallar qiladi, namozlarida otasini eslaydi, yaxshiliklarida otasini eslaydi, otasini haqqiga duo qiladi, boshqa. Bunday farzandlar ota-onasini avval boshda aytganmiz, o'sha birinchi toifadagilar ham tirikligida ham olamdan o'tganlaridan keyin ularni unutishmaydi, ularga foydali bo'lishga jiddiy jahd qilishadi. Endi ikkinchi toifadagi odamlar bor. Ular ota-onasi tirikligida hech narsa qilmaydi-da, ota-onasi tirikligida ularga zulm qiladi balki, ularga bilmadim ranjitadi ularni balki, yana ko'p narsalar. Lekin bir kun keladi, pushaymon bo'ladi. Ota-onasi o'tgandan keyin ularni eslashni boshlaydi, ularni haqqiga duolar qilishni boshlaydi, afsuslar chekadi, nadomatlar chekadi. Bunday odamlar ikkinchi toifadagi odamlar. Ibn Javziyni bir hikoyasi bor. Kunlardan bir kuni Ka'bani atrofida bir odam o'tirib xayol qildi. Odamlar ibodat qilyapti, Ka'bani tavof qilyapti boshqa. Debdiki, bu odamlarning qay birini bu ziyorati, haj ziyorati qabul bo'ldi, qay biriniki qabul bo'lmadi ekan. Mana shunday bir savolni beradi va kechqurun bir tush ko'radi. Tushiga unga xabar beriladiki, falon
joyga borasan falonchi bor unga aytgin, uni tavbasi qabul bo'ldi. Odam ertalab turadi va tushida eshitgani ismni qidirishni boshlaydi. Ismdagi odamni qidirishni boshlaydi. O adamdan soraydı, bu adamdan soraydı. Ve ahir akıbat deyişedi ki, onge siz aytayotgan adamını biz tanıyımız. O hiçbir zaman bir karvansaraylarda, o cayda, bu cayda kalmaydı. Onu fakat ibadette tapışız mümkün. Onu fakat namazda tapas, başka cayda tapmaysız. Deyip, o adamını namaz okuyotgani masjidini korsatıp yubarışadı. İbn Cevzi aytayotgan bu adam, tush ko'rgan odam tushiga kirgan odamni borib masjiddan topadi va unga deydiki, menga shunday xabar bildirildi, sizni tavbangiz qabul bo'ldi deganda u odam yig'laydi. Va o'zini hikoyasini aytadi. Bundan 40 yil avval Ramazonda men uyga mast holda keldim. Meni mast holda kelganimni ko'rgan qo'llari boyagi tandirga olov yoqib qoraygan ayolim, bu qanday ahvol? Siz mast Ramazonda ham mast bo'lasizmi? Qo'ni qo'shni nima deydi? Deb meni o'sha qora qo'llari bilan ichkariga tortmoqchi bo'ldi. Sen hali mendan uyaladigan bo'ldingmi? Deb şerligim tutup ayağını ora başladı. Qattiq kaltakladım. Adam adamla onu deyormaydı. Lekin men şimdi ayol kişiga şunday muomala qildim. Onu bakır çakırını o yerdeki topalanını eşitken onam yaşları bir joyga borib qolgan, kichrayib qolgan, munkayib qolgan onam doim namazda tasbihda bo'ladigan onam qo'lida şu tasbihi bilan ko'tarib çıktı da bizni ajratmoqchi bo'ldi va bu arada meni ichkanimdan xabar topib, senga bu Ramazon kunida muqaddas bir oyda bu sharobni bergan o'rtoqlaring bilan qo'shilib o'lib ketsang bo'lmaydimi deb jahl qilgan bo'ldi, norizo bo'lgan bo'ldi. Men endi mast holda, nega men o'lar ekanman, nega o'rtoqlarim o'lar ekan, sen o'l qariding dedimda onamni shuni ko'tarib tandirga otib yubordim. Tandirga tandırdı, ağzını bekitip koydu. Ayalımdı, uyga kırgızıp kamap koydum. Hullas anamdı, yaktım. Ertesi gün uyganı yapman, bu bogan narsalardan hiç haberim yok. İsimde yok, hiç narsa. Ayalımdan anamdı soradım. Hullas kalam, o'zim qilgan ishga o'zim ishonmadim, lekin o'sha tandir yonida yotgan onamni tasbihi, boshqasi bu narsani isbotlardi, chunki qizib turgan tandir, olov yonib turgan tandirning ichida onamdan hech narsa qolmagan. Deb hikoya qiladi. Mana 40 yildirki tavba qilaman, 40 yildir nadomat chekaman, 40 yildir yaxshiliklar qildim insonlarga, qo'limdan nima kelsa qildim, har narsamdan voz kechdim, har narsamni insonlarga bir foydasi tegadigan bir ish qilib, bu ishdan quduqlar ochib bosha qilib, undan keladigan savob uni onamga bag'ishlayman, bag'ishlayman, bag'ishlaymanki şu pushaymonligim, şu tavbam qabul bo'larmikin? Meni Alloh azza va jalla kechirarmikin? Erta bir kun men ham qiyomatda xullas bu bir ichkilik tufayli, bir kunlik kayf safo tufayli qilganim xato 40 yıldır ki istirap çekemem. Bunda farzatlar bizi aramızdayan var elbette. Biz hem kub zulüm kigen buluşumuz mümkün ata anamız gibi başka. Onların yukatkenimizden kigen nadamatlar çekiyotgen buluşumuz mümkün. Tabakliyotgen buluşumuz mümkün.
O adam 40 yıl tavba kıptı. 40 yıl mukaddes dergahlardan ketmezden, bar bududan vazgeçip adamlarga yardım berişke bağışlaptı. O zaman bir yine hatasını tuzatış üçün. Ve 40 yıl degen de haber buldu ki onu tavbası kabul bo'lganligi haqida. Bizce, biz ham şimdi hatalar qilmaganmiz mi? Agar qilgan bo'lsak hiç nadomat chekamiz mi? Hiç tavba qilamiz mi? Nega o'zimizni kechirilgan biridek tutyapmiz? Nega unday ishni qilmagan biridek? Nega kulishni boshladik? Nega qahqahalar paydo bo'ldi bizda? Bu savollarni berishimiz kerak. Bu ikinci toifa odamlar. Ular ota-onasi tirikligida hiç qadr yetmaydi, balki tamamen aksi ularni qadrsiz qiladi. Ularga qahr qiladi, ularga g'azab qiladi, ularga o'qrayib qaraydi, ularga baqiradi. Keyin pushaymon qiladi, ular olamdan o'tgandan keyin nadomat chekadi, afsus chekadi, tavba qiladi. Bular ikinci toifa odamlar. Endi uchinchi toifa odamlar ham bor. Bular tirikligida boshiga ko'taradi, keyin o'tib ketgandan keyin unutadi. Bir qabr toshini olib borib qo'yadi. Mana farzandlaridan deb u qabr toshini tagiga ham yozib qo'yar ekan. O'g'illaridan, farzandlaridan estalik deydi. Oshlar qilib beradi. O'ziga o'xshagan to'qlarni chaqirib osh beradi, ihson beradi. Uni ihson deb ataydi. Shu bilan bo'ldi. Ota-onasi bilan o'rtasidagi nima bitadi, hisob-kitob go'yoki keyin hayotini yashaydi. Ha desa endi mana oshini berdim. Qabr toshini zo'rini qo'ydim deydi. Menda qa farzand yo'q deydi. Hayotda davom etadi yashashda. Qaysiki bundaylar bizning jamiyatimizda ko'p. Qabristonlarga borsangiz ko'rishingiz mumkin. Oshlarga borsangiz ko'rishingiz mumkin. Endi 4-chi toifa bor. Na tirikligida va na o'lgandan keyin hech bir foydasi tegmaydi ota-onasiga. Alloh bunday farzandlardan jami ota-onalarni asrasin, omonda asrasin. Do'stlar, mana 4 toifa haqida gapirdik. Birinchisi tirikligida ham, o'likligida ham boshiga ko'taradi, unutmaydi, yaxshilik qiladi. Ikkinchisi tirikligida qilmaydi, o'lgandan keyin. Uchinchisi tirikligida qiladi, o'lganda unutadi. To'rtinchisi na tirikligida va na o'likligida. Na bu dunyoni tark etgandan keyin dedik. Biz savol beramiz, biz kimmiz? Agar jur'atli bo'lsangiz, savolga javoblarni balki izohlar bo'limida yozib qoldirasiz. Shunaqa, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohga omonat.